Akalar, tuzukmisizlar? Faqat Damas qilasizlarmi degan akalar uchun video qildik. Servisimiz markazimizda Nexia 2 legenda mashinasi. Xudo xohlasa, ходовой larni qilishni boshlayapmiz. Amortizatorlari ketgan, rezinkalari, granatalari ketgan. Akamiz mashinalarni ancha yildan beri qilamiz. Eski klientimiz. Xudo xohlasa, chiroyli qilib qilib beramiz. Bo'lgan jarayonni qo'yamiz. Birgalikda ko'rasizlar, ketdik. Akalar, Nexia'miz tayyor bo'ldi. Akamiz yurib keldilar. Hozir o'zlaridan qisqacha so'raymiz. Legenda mashinamiz qanaqa bo'ldi, ketdi. Aka, mashina qalay bo'libdi? Mashina zo'r, aka, gap yo'q. Katta gapirish kerak yo'q. Kelib ko'rish to'g'ri. Yumshoq bo'lib turib mashinasi cho'k. 10 yil oshib klient aka. Akamiz bizga 10 yildan ortiq klient, dadalari ham, o'zlari ham kelib turishadi. Mashinalarni чётко qilib beramiz har safar. Qanaqa mashina bo'lsa ham olib kelaverasizlar. Bizda faqat Damas emas, hamma mashina qilinadi. Jonli sog' bo'lsin, profilga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan ham qiziq videolar qo'yamiz. Sog' bo'linglar.